Kadir dollar, assalamu alaikum. Hayırlı keç hammaga. Saat 5 bo'lyapti. Biz hali ham yo'ldamiz. 5:20 bo'lyapti. Shunday qilib kunimiz yakunlashi juda ham uzoqlashyapti. Tirbandlik sabab. Bu yaxshi. Baribir oyligingiz o'tavoradi soatli bo'lgandan keyin. Hisobiga qadrdonlar shoshilmaymiz çünkü bizga oylik o'tyapti. Nima farqi bor? Doğru mu? Shoshilmaymiz albatta. Tirbandlikda qancha sekin yursak shuncha yaxshi. Endi buni atayindan qilmaymiz, lekin shunaqa bo'lib qolibdi. Azizlar, sizlarga ozgina video qilishni xohladim, shu tirbandlikni ham ko'ringlar. Iloji bo'lsa mana shu furani, yonimda turgan furani oldimga o'tkazib yubormoqchiman. Nima dedinglar? Bu kamaz ekan, fura emas ekan, lekin o'tkazib yuboramiz. Qancha mashina o'tkazib yorsangiz, sizga shuncha yaxshi, chunki sizga pul yozilaveradi. Va mashinalarga ham yo'l beryapsiz. Ularga yordam qilyapsiz va bankingizga yordam qilyapsiz, cho'ntagingizga haqqingiz kiryapti. Qancha sekinlashsa. Qatga shoshilamiz, to'g'rimi? Ishlaymiz-da kechgacha. Azizlar, omon bo'linglar, sog' bo'linglar, musofirchilikda kulib, xursand bo'lib yashashimiz kerak. Nega endi xafa bo'lib yashashimiz kerak? Bir marta kelamiz dunyoga. Ham ishlaymiz, ham xafa bo'lamizmi? Yo'q. Ishlaymiz va xursand yurishimiz kerak. Ma'naviyatni tushirmaymiz. Qadrdonlar, qarang, mashinalarning ko'pligini qarang. Voy, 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 voy. Qarang, agar yaqinlashsam ko'ra olasizlarmi? Mashinalar ko'p, juda ham. Bu tarafta ham, bu tarafta ham ko'p. Mana shu yerda men juda ko'p joy tashladim oldimda, ko'rdingiz, mana shu yerdan bir 5-6 ta mashinani kirgizib yubormoqchiman. 5 tami, 10 tami farqi yo'q, kirsa bo'ldi. Qarang, hozir bir pasda to'ladi shu joy. Men qancha sekinlasam ham to'ladi. Harakat qilib qo'yamiz svetni, сразу o'tib olishadi. O'tkazamiz, o'tkazamiz. Kirsin, hammalarini kirgizamiz. Furani ham kirgizamiz agar xohlasa. Kirsin xohlasa, mana kirdi. Angliyaniki ekan. Adashmasam. Mana qancha savob ish qildingiz. Ham ularga yordam beryapsiz, ham cho'ntagingizga pul ishlayapsiz, ham qadrdonlarga video qilyapsiz. Ko'rib maza qilsin kechki vaqtni ham. Otmish qilishibdi, kompyuterlashtirilgan tezlikni 60 ga tushirishibdi 100 dan.
bir 60 var. Biz 40 diyoruz biz hazır. 40, 30, 40, 30. Qadir dollar yana probka. Hop, demak bu yerda hammasi yaxshi. Ba'zan foralar qo'shimcha svit taqib olishadi. Yoritgich choroqlarni ranglari boshqacha. Men uni politsiya deb o'ylabman. Yakin politsiya ekan bu tarafdagisi. Boshqacha rangda politsiya ekan. 60 talab qilishmadi. Yo'lni asta-asta ochilish boshladi. Oy. Ashlag'anga hayotini xatarga qo'yadiganlar ham bor. Oyog'ingiz tagida yuradi. Bir tepib qulog'iga bir qo'ysangiz, odammasdi. Yosh bolaga o'xshatadi.